O'qishni buzilishi yoki o'qishni yomonlashishi bu nima degani? Bolalar boshlang'ich sinfga kirgandan so'ng, tabiiyki, ba'zi holatlarda o'quvchilarda o'qish qobiliyati, harfni tanish qobiliyati, xo'p, yozish qobiliyati, xo'p, matematik amallarni bajarish qobiliyatiga qiynalishadi. Va ko'p holatlarda buni biz dangasalikka va ba'zan xo'p, boladagi bir o'ziga xos xususiyatlarga bazen ustoz va o'qituvchilardagi pedagogik kamchiliklarga, o'qish jarayonidagi muammolarga, sinfdagi o'quvchilar o'rtasidagi psixologik muhitga va ko'p narsalarga bog'laymiz. Va ba'zi holatlarda bu bolalarni tekshiruvdan o'tkazganimizda ularda maxsus o'qishdagi buzilish simptomlari kuzatiladi. O'qishdagi buzilish holatini biz boladagi dangasalik yoki xo'p, erkalik yoki boshqa bir ruhiyatiga bog'liq bo'lgan holatlardan ajratib olishimiz kerak. O'qishdagi buzilish holatini bir nechta sabablari mavjud bo'lib, ulardan eng asosiysini nasl va genetika tashkil qiladi. Ya'ni bunday bolalar ko'pincha avlodda o'qishdagi muammolar bor ota-onalardan tug'iladi. Ba'zi holatlarda esa buning aksi, ya'ni o'qishda juda ham ziyoli oilalardan ham o'qishdagi buzilish bilan tug'ilish ehtimollari mavjud bo'ladi. O'qishdagi buzilish holatlarining yana bir sabablaridan biri bu onaning homiladorlik davrida o'tkazgan kasallik va turli xil patologik holatlari yoki bo'lmasam tug'ruq davridagi bo'lib o'tgan shikastlanishlar va travmalar shu holatni sabablaridan biri bo'lishi mumkin. Yuqorida sanab o'tgan sabablarning ta'siri bosh miyada bir kichik funksional o'zgarishlarga olib keladi. Ya'ni bosh miyaning faoliyatida ma'lum bir markazlarida qiyinlashishi yoki shu faoliyatni buzilish kuzatiladi. Buni natijasida esa bolalarda maktab yoshida o'qish qobiliyatida muammolar paydo bo'ladi. O'qishdagi buzilish holatini 3 xil turi mavjud. Bulardan biri disleksiya yoki harflarni bo'g'imlab yoki so'zlarni bo'g'imlab o'qish qobiliyatini yo'qligi yoki uni buzilishi hisoblanadi. Ya'ni 1-sinfga borgan o'quvchilar alifboni o'rganish mobaynida shu harflarni tanib, ulardan hosil bo'ladigan bo'g'imlar va so'zlarni o'qilishda kuchli qiyinchilik sezishadi. Ya'ni ularni talaffuzida va ular talaffuz qilingan so'zlarni tushunishida bu bolalarda muammo paydo bo'ladi. Ikkinchi turi esa bu disgrafiya hisoblanib, bu yozishni buzilishi degan ma'noni bildiradi. Ya'ni 1-sinfga kirgan o'quvchi harflarni yozishni o'rganish jarayonida qabul qilgan har bir miya orqali qabul qilgan ma'lumotlarni harfga ko'chirish jarayonida kuchli qiyinchilikka duch keladi va harflarni yozish bilan muammo paydo bo'ladi. Bu yozish bilan paydo bo'lgan muammoni xunuk yozish yoki kichkina katta yozish bilan ajratib, ya'ni ajratib olish kerak, ularni farqlab olish kerak. Yozishni buzilishida bolada harfni yozish qobiliyati bo'lmaydi yoki juda ham qiyin bo'ladi. Har qancha o'rganilganda ham shu harfni miyada qabul qilib qog'ozga tushirishda muammo bo'ladi. 3-chi katta guruhi esa bu diskalkuliya, ya'ni bolalar 1-sinfga o'qishga kirganda matematik amallarni bajarishda qiyinchilikka duch keladi. Hattoki kichik matematik amallarni qo'shish, ayirish amallarni bajarishda qiyinchilikka duch keladi. Ya'ni bolalar o'qish jarayonida yozish, o'qish va hisob-kitobni qabul qilish va uni o'rganish jarayonida miyada qanday jarayon yuzaga keladi? Birinchi bosqichda bola tashqi muhitdan eshitish, ko'rish orqali informatsiyani qabul qiladi. Ya'ni harfni yoki sonni qabul qiladi. Ikkinchi bosqichda bu qabul qilgan ma'lumotlar bosh miyada integratsiya bo'ladi. Ya'ni ma'lum bir bo'limlarda jamlanadi. 3-chi bosqichda esa bu jamlangan har bir axborot miyaning xotira markazlarida bu saqlanadi. Ya'ni saqlanish bosqichi va 4-chi bosqichda bu saqlangan ma'lumotlar tashqaridan ma'lum bir ehtiyojga qarab bu yuzaga chiqariladi.